Assalomu alaykum. YouTube'dagi Notibus kanalimizning muxlislari. Bugun biz Toshkent viloyati pedagoglarni yangi metodologiyalarga o'rgatish milliy markazida tahsil olayotgan bir hafta mobaynida o'z malakasini oshirishga kelgan turli fan o'qituvchilari bu yerda jamlanib bo'lgan. Ona tili va adabiyot, rus tili guruhi, davlat tili guruhi, tasviriy san'at, tarix, matematika va yana qaysi? Texnologiya guruhlari shu yerda o'tirishibdi. Diqqat bilan qarang. Mana hozir bir chetdan boshlaymiz. Qarang. Bitta bosasiz. Mana. Keling. Qaysi so'z tushdi? Buyruq degan so'z tushdi. Mana buyruq degan so'z sizda. Buyruqning ma'nodoshi bormi? Yo'q. Ha, mayli. Bu yordam berib olaman. Ha? Amir farmon, barakalla. Farmoyish. Xo'p, endi sizga o'tamiz. Eslab qoling so'zingizni. Mana. Qaysi keldi? Imtihon. Sinov test. Sinov test. Xo'p. Qarang. Qaysi so'z ekan? Beg'ubor. Yo'q, boshqa so'z. Kibr. Kibr degan so'z. Nima bo'ldi? Jahldor. Yo'q. Manmanlik. Ha. Yo'q, mag'rur kirmaydi. Yo'q, endi u boshlanishdi, ha. Mana. Qaysi so'z kelargan qarang. O'ylab turinglar, hozir gap bor. Yo'q, qaytadan. Ha, qaytadan. Hali prigaz degan uchun siz yoningizga kelib qoldida yana. Ha. Ish yo'qmas. Dangasa. Yo'q. Maqsad. Цель, да, целеустремленность, орзу, ният. O'zbekcha niyat, maqsad, xo'p. Ha, demak, intilishni belgilaydigan. Xo'p. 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 Aha. Ehtirom. Ehtirom, tepada turibdi mana. Ehtirom, hurmat. Respekt deboringda izidan, ha, bo'ldi, ha. Keyin. Ha. Xafa. Xafa degan so'z kabi. Mahzun, g'amgin. Barakalla. Va hokazo. Ha. Qarang. Qaysi so'z kelib chiqadigan? Maktub. Maktub. Xat, noma, yana shunday ketaveradi. Yaxshi. Har kim o'ziga tushgan so'zni biladi. To'g'rimi? Endi bitta usul qo'llaymiz. Har kim o'zini so'zini bitta jumlada aytadi. Yonida turgan o'shani tasdiqlash ma'nosida bog'lay olsin va o'zini so'zini ishlatsin. Qiyinda. Boshlash oson, bog'lash qiyin. Har gal takrorlayman. Bog'lash bu logika, bu mantiq degani. Busiz yetsaga erishib bo'lmaydi. Tushunarlimi? Mana. Xo'p, endi bitta jumla tuzing. So'zingiz bo'lsa, buyruq. O'shani ishlatingda, jumlada ishlating shuni. Jumla bemalroq bo'lsin. Men buyruq berdim deb qo'ymangda. Xo'p. Tartib qoida haqida buyruq chiqdi. Xo'p. Bo'ldi. Demak, mazmun tushundingiz. Tekst ketdi endi. Hayot imtihonlaridan o'tish odamni chiniqtiradi. Xo'p. Bularni so'zini ishlatdingizmi? Buyruq chiqdi deya. Sizda qaysi so'z edi? Imtihon. Ha, imtihon ishlatdingiz, lekin buni bog'langda. Imtihon bilan buyruq nima? Yo'q, mana shu gapini mazmunini aynan shuni ishlatish emas, mazmunan. Hozir boradi. Imtihon bo'yicha buyruq chiqdi. Chunki har bitta bir-biri bilan bog'landi. Mantiqiy mushohada kerak bu yerda. O'qituvchining o'zida bo'lmasa, o'quvchidan nima talab etamiz? Hop, bu buyruqqa asosan o'quvchilar unga rioya qilishi kerak. Imtihoningiz. Bo'ldi, tushunarli. Hop, siz tushundingiz. Aha. Bular boshqatdan qaytarib yuboring. Yo'q, siz o'sha so'zni saqlab qo'y, eslab qolinglar sizlar ham. Buni qaytadan takrorlang deyilmaydi. Mana mazmunni saqlaysiz. Buyruq chiqdi, kibr havoga berildi. Bunday-da mana. Yo, bog'lash, mana hozir aytdik-ku, mana buyruq, imtihon degan so'zlar, o'shanga sal mazmun ham bog'lasiz. Aytdik-ku, tartib qoida haqida gap bo'ldi. Hop. Qani? Qarang. Imtihonga buyruq berildi.
Lekin o'quvchilar kibrsizlik bilan unga maqsad qo'yib maqsadiga erishishlari shart. Barakalla. Mana shuna, mana bog'lashda, mana shunaqa bo'lsin-da. Ha. Endi tushundim dedi. Nima qilish kerak? Yeyish kerak. Ha. Ha. Hurmatli ustozlar, barchangizni mana shu o'quv yilini tinchlik xotirjamlikda tugatib olishingizni istayman. Bog'lansin bizim. Albatta. Gapni takrorlashim kerakmi? Ha, mazmunini saqlaysiz. Shu yerda aytilgan gaplarni. Ularniki bir ikkita ishlatasiz. Tartib. Ta'lim tarbiya haqida buyruqmidi? Ta'lim tarbiya haqidagi buyruqni bajarmaganlar, imtihondan o'tolmaganlar uchun qattiq hayfsan beriladi, keyin xafa bo'lish yo'q. Barakalla. Barakalla. Yo'q. Ha, ha. Qani? Eplolmasam kerak. Harakat qiling, harakat qiling. Eplolmayman demang. Ta'lim tarbiya haqidagi qonun buyruq chiqarildi. Ular o'sha bo'yicha imtihon topshirishdi o'quvchilar. Mana ko'rdingizmi? Endi qarang. Qarang. Har bir o'qituvchi va sizga ham bu savol berilyapti. Sizni gapirayotgan paytda nima qiynadi? Qarang. Nima qiynadi sizni? Qarang, ko'rdingizmi mana sizni? Hammangizga xos bu narsa. Bularga jur'at, jasorat bilan chiqdi. Siz umuman chiqishdan eplamadingiz-ku. Mana. Mana biz qanday qilib o'qitamiz, o'rgatamiz. Albatta. Ko'pchilikni qarab turganida odam hayajonlandi. Demak, hayajonlandi. Sizni nima qiynadi? Men vazifaning mohiyatini tushunmadim-da. Birinchi, nima qilish kerakligini, shartini tushunmadim. Tarixni ham yaxshi tushuntira olmayman demakda. Yo'q, tushuntiraman. Menda qo'rquv va hayajon bo'ldi, tajriba yetishmasligi bo'ldi. Barakalloh. Xo'p. Hech narsa. Ha, hech narsa. Menda hech narsa yo'q, hech narsa. Bilimim yo'q. Yo'q, bilimim bor, lekin hayajon, qo'rquv, hech narsa yo'q. Hamma o'zini so'zi bilan gapirish bo'lsa kerak deb o'ylabman. Yo'q, mana ha eshitib kelyapsiz. Bularga oson bo'ladi birinchi jihatdan. Sababi mavzuni eshitib kelyapsiz-ku. Sizni nima qiynadi? Fikrni bir joyga jamlash. Xo'p. Sizning uchun hayajon bo'ldi menda ko'proq. Hayajon. Mana ko'rdingizmi? Demak, bizni mana shu narsa qiynaydi. Buning uchun biz ko'proq mashq qilish kerak. Agar uyingizda farzand nevaralaringiz bilan mashq qilsangiz, butunlay boshqacha bo'ladi. Bu sizga imkon beradi. Ustozlar, yana bir marta o'tkazamiz. Keyingi gal bo'ladi endi. Ustozlar, doimo bilimga intiling. Farzandlaringiz va o'quvchilaringiz ham fikrlaydigan, tanqidiy tahlil va mantiqiy mushohada yurita oladigan bo'lsa, bizning kelajagimiz bor. 3-chi renessansni chinakam ma'noda tamal toshini qo'yamiz. Yangi O'zbekistonning ruhi va shukuhi shu bilan bog'liq. Sağ bo'linglar, aman bo'linglar. Bizni kuzatishda davom eting. Marhamat. Hozir internet bermaydi bolalarga. Yaxshi.